Bu dünya bir acib joydir. Muhabbat bor, sadoqat yo'q. Muhabbatdan tug'ilgan ming bir jinoyat bor. Adolat yo'q. Bu dunyoda kerak bilsin, adolat izlagan inson. Bu yo'lda ko'p balolar bor. Ko'p musibat bor. Shikoyat yo'q. Adolat sohibi vaqti ibodatda shahid bo'lgan. Adolat qonuni shunday shahodat bor. Maniyat yo'q. Nechun qiymati hech bir kafillik bo'lmagan yerda arzimas ne'mat ustida raqobat bor. Huzur yo'q. Agar inson o'z tuprog'idan ustun bo'ldi, u shaytondir. Takabbur uchun qiyomatda mazzammat bor. Shafoat yo'q. Hayfsan ey bani odam, ayril tez bu g'aflatdan. Ibodatda talab qilsang lazzat bor, shaqovat yo'q. Butun ne'mati dunyo tarqoq bulut misolida. Faqat surat bor, hasolat yo'q. Behishtning bog'larin sotma, bu dunyo diyor uchun. Bu yanglish bir tijoratdir. Hasorat bor, g'animat yo'q. Tingladi, Allohga joy beribsan, qalbingda shaytonga. O'til Allohni zikr etsa, bo'lar qalbing ziyoratgoh. Sening qalbing ichra sayohat bor, ziyorat yo'q. Senga bir vaqt kelib Alloh nafas bersaydi, o'lmishding. Qaytarib olsa-chi, mahf bo'lding. Adolat bor, sadoqat yo'q. O'tar oylar, o'tar yillar, ibrat olmoq vaqtidir. Nafasdan asl bir umr, zo'rliklar bor, musibat yo'q.